Bu programını Şinjan Ehsan Mayçılık Çekiliş Şirketi alaydı qollagan. Assalamu alaykum. Ehra aldidagi İçildasqının programmasının barcha aziz ishtirokchilari. Assalamu alaykum Nuruz ahli. Haminglarga riyosatchi qirnishinglar Nijat Vali Yaqubdan Nuruzluq salom, ali ehtirom. Nuruz bayraminglarga muborak bo'lsin. Ko'rayotganinglar Şinjan televiziya stansiyasining İçildasqının programmasi. Mana kunlar oylarni qo'g'lishib, zimiston qish fasli bizdan jiroqlashib, illiq bahor fasli bizga qo'yinni kengri yaygan mana shunday xosiyatli kunlarda biz No'ruz shatliqiga jo'r bo'lib o'tiribdik. Shunlashqa biz bugungi Childasqning programmamizning No'ruzlik alayida soniga avtonom rayonimizning adabiyot san'at ishlari uchun bir umr yurakni sarf qilgan armas to'pkorlarimizni bugungi programmamizning aziz mehmonlarini taklif qildik. Sizlarni qarshi olamiz. No'ruz bayraminglar muborak bo'lsin. Hammanglarga salom. Bizning suyumli ustozlarimiz bo'lsa, Muhammad Sherif apandim. Assalomu alaykum. İmincan Yusuf efendim, qarshi olamiz. April Samat Hanım, assalomu alaykum, qarshi olamiz. Aleyküm assalam. Meryem Nasır Hanım, qarshi olamiz. Xalcham Qadir Hanım, qarshi olamiz. Onun başqa bugungi bizning No'ruz ish tayyorlashimizga yetakchilik qilgan suyumlik oshpaz qiyrinishimiz Chevandozlar yemak-ichmak ostonasining bosh oshpazi G'ayrat Yusuf, qarshi olamiz G'ayratga. Xo'sh, undaqda ehra oldidagi azizlar, No'ruz ishini zodi qanday tayyorlaydigandi? No'ruz ish tayyorlashning qanday xosiyati bordi? Agar bunga qiziqsanglar, diqqatinglar davomli ekranimizda bo'lsin. Xo'sh, qiyrindoshlar, mana programmamizning ayti qizg'in kayfiyatda davomlashayotdi. Undaqda har qanday bir tomoqni tayyorlashdan ilgari oldi bilan uning ketadigan xurishlar kerak. Materiallar bilan tanishib chiqamiz. Biz materiallar bilan tanishib chiqishimiz bizning suyumli ustozlarimiz bir piyoldan çay otlagaç do'sa. Bugungi shu No'ruz ishini tayyorlashga nima xurishlarni, materiallarni tayyorlagandimiz? Qo'y go'shti, kal go'shti, guruch, qarmash, qarpurchaq, qizil purchaq, seriq purchaq, mash, arpa, no'qot, bug'doy, qo'naq, chilan, ko'ktatlarimizdan sabza, piyoz, chamg'or, oshko'ka. Adətən mənim bilishimcə, bəlkə ustazlarım bilişi mümkün. Bugün bizdən tayyorlanan xuruşlarımız, yəni həqiqətən No'ruz işiniki xuruşlarına nisbətən sal azlıq qıldığı deyəm. Bəlkə bunun da mı saldıgan tayyorlaş usulları bulduğu deyəm ha? Bunu hazır hem de sal ixcham qilib ma'lum deyatıdı. Burun qilgan vaqti zat nima topsa buni. Uydan ekilib yig'ib, bunda qilib qilgan narsa buni. Xudo shuning o'xshash hem de men tabriklayman. Sizmi shu siz uyda nima topsangiz siz qo'y yutlab kelasiz. Men qala kelima. Bu kishi bir yechikda uni keladi. Ya'ni biz mushunga o'xshash bo'lib bu. Hammamiz yig'ilgan vaqtida mushunga o'xshash. Ham ko'parak ashsizda qo'ygan dalliq narsa, puchoq, guruch, teriq, apa degandek shu dalliq. Ularda bugungi shu bizning xurishlarimiz, materiallarimiz No'ruz ish tayyorlash yetarli bo'lgan bo'lsa sizlarcha. Bo'ldi yana, ha? Bo'ldi. Shu narsani deyishning o'zi yetadi zaten. Yetadi, ha? Xo'sh, unda biz ham rasmiy tutishib ketaylik. Avval ularni tayyorlagan chog'da qaysi bosqichni tomonlaymiz? Birinchi qadamda go'shtni, arqon go'shtni pishirib olsak bo'ladi. Pishirib olsak bo'ldi. Buni qaraganda tayyorlash jarayoni unchalik pek murakkab bo'lmaydi ekanda, ha? No'ruz ishiga kerakli materiallar. Qo'y go'shti, kalı go'shti, baş piyoz, sabza, chamg'ur, sho'xla, bug'doy meg'izi, mash, arpa, purchoq, qizil purchoq, qarpurchoq, guruch, qo'noq, no'qut, chilan, yumg'oq sut. Tam xurishlardan tuz, oqmush. Agar sharoit yer berganlar iste'mol ehtiyoji va mizoji aloyidligiga qarab boshqa turdagi go'shtlarni salsima bo'ladi. Bu programmani Şinjan Qarashahar Yasinjan Yemaklik Cheklik Mas'uliyat Şirketi alayida qo'llagan. Benim bir materialni ko'rishimcha, 9 xil xurishni tanlab silishlik sabab 9'i tel buluşqa bo'lgan bir xil intilishni ifodalaydi ular. Ko'rgan. Bu ajdodlarimizdan kelgan gap nihoyat ajoyib bir ma'noni o'z ichiga olgan gapda. Hozir men sizlarga G'ayrat ustamning go'shtini nihoyat chiroyli parchalab qozonga soldi. Yo'g'on parchalab. Onun dekini elip çıkarca tutup yedikimizde bu göçle. Tutup yerim var. Sonra başka sebzeler yerim var. Bunu yapıp çıkarken uşak doğrap kayıt arkadaşlar bir seviyordurgan iş pakette. Bu programını Olcuşehir Akkostan Açık Su ve Tetim Su Zavodi alayida qo'llagan. Çoğunda da No'ruz bayramı degan qanday bayram? Balam, No'ruz bayramı degan ko'ni yilni uzitib, yangi yilni kutib oladigan bizning bayramimiz. Atiyaz vaqti kelgan vaqtida shu No'ruz bayramini o'tkazdi. Dehqonlarning mana bir gapi bor bolam. Ot ketman sepini to't deydigan. Shu ot oylari shu 3-oydan keyingi atiyaz teril vaqtlarida yetib keladi. Shu vaqtida bular
dehqonlar bir yerga yig'ilib, o'zining topgan tagini akilib, 9-10 xil narsalarni selib qozonga qaynatib, No'ruz ishini yetib pishirdi. Bu bayramni menimcha menda 3 jihatdan ko'rishga bo'ldi. Birisi, dehqonlar koni yilni uzatib, yangi yildagi tayyorlik qishilgan vaqt, ya'ni zimiston qish uzat, bahor yetib kelib, to'nglar erigandikin etiz o'stanglarimiz so'g'itishadigan. Hamma odam shu yillik tarixchilikqa tayyorlik qiladigan, mana bir vaqtni kutadigan. Ikkinchi jihatdan No'ruz bayrami butun koinotdagi o'simlik, dal-daraxtlar ko'kiradigan, gul-giyohlar ichadigan, zimin go'zallik pirkinadigan. Uchinchi jihatdan No'ruz bayrami xalqimiz ichidagi eng dangliq bo'lgan inoqlik, ittifoqlik bayrami. Bunday deyishimizning sababi No'ruz bayrami orqali shu kuni hamma odam haqqini ekilib qozonga yig'ib, o'zaro bir-birini tabriklashib, o'zining oldingi yildagi yezgilik tajriba savodlarini yakunlashib, şu No'ruz ishini birga ichishib, ittifoqlashib, inoqlashib, inoqlik bilan o'tadigan bayram. Hamda bunda yig'inchoqlasak No'ruz bayrami go'zallik bayrami. Ikkinchi jihatdan elib aytganda ishlab chiqarishning boshlangan bayrami. Uchinchi jihatdan elib aytganda inoqlik, ittifoqlik bayrami deyish bo'ladi. Haqiqatan nihoyat bizga yaxshi sharhlab tushuntirib berdi. Siz degandek inoq ittifoqlikni asos qilgan masalan azarlashib qolganlar o'zaro bir-biriga choy tutishib, ko'ngil so'rashadigan, bir-biridan apu so'raydigan nihoyat bir ahamiyatli bir bayram ekan. Unda burun No'ruz bayrami zot qanday o'tkaziladi? Kichik vaqtimizda bilan mahallimizda No'ruz bayrami keldi deb bütün kichik bolalar, biz qatnashgan yoshlar, kichik bolalar vaqirishdi. Talağa çıksak şu mahallimizda yo'g'on qozon insanlar. Qanchalik yo'g'on? Endi uni qanday demak shunday yo'g'on qozonda. Hozir kelimiz bilan aytgan vaqtida 200 kilo apchors guruch bosib qo'yadi. Shuning bilan mo'shu qozonga mo'shu tayyorlagan guruchlarning hammasi tushdi ekanda. Endi u yerda nima ish qiladi desa, birinchi mo'shu bizdek yosh bolalar qiyochiya qilib o'ynaymiz ekan. İkincisi, abim siz degandek araz bo'lib qolganlar, yaxshi odamlarning şu bayramning munosabati bilan mushlarni aplashtirib qo'ydi ekan. Ana shu vaqtda nurg'un mustaq yaxshi ishlarni ko'rganmiz. Programmamizda ishlatgan oshxona buyumlarini Nazifa shirkati ta'minlagan. Haqiqatan anlamoq qilam, kishiga oid xo'shallik tegishlaydigan yuqori kayfiyatdagi bir turlik faoliyat hisoblanadi ekan. Abdulla opay, burun No'ruz sizlar qanaqa o'tkazasizlar? Ben No'ruz bayramı desem hazır unutmayayım asıl şu küçük vaxtındakini o'ylayman. Bu bir seyliq inoqlik bayramı, yeni birisi güzellik bayramı deb başlaydık. Ben manda düşünüme. Birisi bu tabiatga güzellik ato qiladi. Dal-daraxtlar ko'kiradi. Yerga kelib buğdaylar texminib chiqadi. Gul-giyohlar ichishga boshladi. Bu tabiatga güzellik bo'ladi. İkincisi biz odamlarga güzellik ato qiladi. Biz kichik vaqtimizda voymish No'ruz bayram keldi desamiz, hammamiz cho'ng kichik adam guldir. Bütün Qashqai yetdik, shu yemek pishmaklarni, onun için lampu va, amzumatan va, hammani shu yağını töküp çıkıdığan. Bir yer xora soquşturayotgan, bir yer qo'shqa soquşturayotgan, bir yer yo'g'onmuş öydek doshqozonda esib No'ruz ish etayotgan. Uni hepsi kullanmaydı da hammamiz bekorlik ishimiz. Mishak bir yer to'plashganligimiz bizning inoqligimizniki, mush bayramning eng inoq bayram ekanligi chiqib turibdi. O'zimiz chichimiz xeyli bosman kichik vaqtimizda yana aşı yazın tabiatga güzelligidan foydalanamizda. Endi sugat kelib endi popki chiqarganda endi bu chachlarimizni işte isib qo'ysa endi işte qatmay tattiya qo'shalab qo'ydi chachlarimiz uzun dikidek. Mush bayonlarni anglash jarayonida Xalcham opay minoyat iliq tabassum bilan kulimsirab o'tadi. Demak, Xalcham opayning azroq so'zlar bor qilib turdi. Xalcham opaydan hamda bilbaqim kelyapti. No'ruzda mushu tozliq jihatlarda qaysi xizmatlarni ishlaydigandimiz? No'ruz bayramiga ulgurtib uylarni oqartimiz. Perdelerni jüyüp tozlaymiz, gilemlerini sürtümüz, talağa çıkıp qıqıp, öğlerini tozlap zaten yeti qandaq tayyorlik qilgan bo'lsak, No'ruzimiz shundaq tayyorlik qilamiz. Biz mahallalar, qo'rolarni ichilimiz shundaq öy tozliq bo'lib ketadi. Qishaychilikqa ketib qolgan qorninki saqindilari, muzlarni eritib chanab chiqamiz sirtqa.
Aşındak çıraylık tayarlık kılattık. Hakikaten biz şu Qurbaniyat et, roziyetimizga o'xshash alohida tayyorliklar bilan bu bayramni kutib oldik ekanmiz. Oshpazimizmi go'shtlarni qaytib shu plansiya tayyorlab qo'ydik deyman. Bunga nima narsalarni aralashtirdik hozir? Aldingizmi, Dilnazmi shu Navro'zda biz nihoyat jiq ishlarni qildik ekanmiz. Uning ustiga hamda bu bayramning ahamiyatimi intayin cho'nka. Hamda bu yerda bir savol tug'ildi. Navro'zda nima ish qildik ekanmiz? Deb bering qaytadan. No'ruzda eng muhimi No'ruz ish tayyorlaydi ekanmiz. Bugungi Navro'z ishi. Andan keyin masalan urushib qolganlar ashla cho'qim yaxshilashib kelishi kerak ekan. Azardishib qolganlar. Azardishib qolgan. Andan keyin öğlen paks tozlab, özümüzde şuna yaxshi yasandırıp, No'ruzda mush tabiat qayta qishliq uyqudan uyg'onib, mush yozni kutib oldik ekan. Muzlar erib, daraxtlar bix chiqarib, ashta qildik ekan. Oyyo. Endi men mikrofonni sizga bersam, qolgan mazmunni siz riyosatchilik qiltamsiz, men qaytay endi. Menda men yaxshizlaydi ekansiz. Bizning suyumli ustozlarimiz, peshqadam töhfkorlarimiz yuqorida Navro'zning ahamiyati, xosiyati to'g'risida bizga intayin atrofli so'zlab berdi. Biroq menimcha, mening qurdoshlarim, men bilan davrdosh birodarlarim, qarindoshlarim Navro'z to'g'risida xeyli ko'p ishlarni bildiq deyman. Undaqda birodarlar, qarindoshlar, sizlar deb boqamsizlar. Navro'zda yana nima ishlarni qilamiz? Shuni his qildimki, ustozlarimizning deb o'tgan shu so'zlardan menmi o'zimning shaxsan garchi men hozir qilma shu yosh vaqtimda Navro'zni ko'rib boqqan bo'lsammi, ustozlarimiz deb o'tgandek unchalik tushuncham cho'nqir emas edi. Men Shimoliy Shinjongda shu to'liqsiz to'liq o'rtalarni o'qib hozir Urumchida o'qishda bo'lyapmiz. Shu jarayonlarda bizmi Navro'z faoliyatlarini qilsak, odatda men o'qigan boshlang'ich maktablar bir bog'liq bir maktablardi-ku, bog'botli maktablarimizda. Shu bog'lardan Navro'zlik faoliyatlarimizda biz maktabda uydan qaytib kelib muallimlarimiz bilan bir gün, eğer Navro'z faoliyat o'tkazmoqchi bo'lsak, bugun bir kun shu maktablarning butun qo'rovlarni tozalab, shu bog'larning ostidagi qonun ostida qilib qolgan shu o't cho'plarni boshdan tozalab, shunday qiyma bir kayfiyatda o'zimiz yasinib chiroyli kiyimlarimizni, do'ppilarimizni kiyib, shunday Navro'z o'tkazatdik. Shunday mahallalarimizda cho'ng qozonlar esilib, Navro'z oshlari etilib ichatdi. Biz o'g'illar bo'lsak, laglaklarni yasab puchirtatdik, qizlar bo'lsa, laglaklarni boyam apay deb o'tgandek qizlar endi o'zlarining shu go'zallik jihatdagi ishlar bo'lsa, biz o'g'illarmi shu talchivoqlarni, to'g'ri, shu talchivoqlarni bir surganda qumada bo'shtuq biz chip o'ynaydigan pipip yasab o'ynaydik. To'g'ri. Pipip yasab o'ynaydik. Undan tashqari yana shu talchivoqlarda biz laglaklarni yasab, o'chaqdagi shamollarning huzurimi odamga boshqacha bir huzurlik bilinadi. Shunda g'urg'ur shamol do'nglarning to'piga chiqib, ushirib o'ynab, mening balliq chaqlarim shunda ko'ngilli o'tgan. Programma qatnashishdan burun Urumchida Navro'z bayrami o'tkazgan bo'lib qoldik. Navro'z ichamay qolamanmi? Navro'z to'g'riliq bir jin ishsam bo'ladi deb shaxsan men shunday o'ylagan. Mana bugun shu dasturxonga daxil bo'lib qoldik. Ustammo Navro'zlik tamoqlarimizni tayyorladi. Albatta men tayyorlaylik emas deb o'ylab qoldim Nijatga. Ustozlarimiz bilan mushad jam bo'lib, paranglarni qilishyapmiz. Albatta yurtga qaytib Navro'z o'tkazgandek bo'ldim. Rahmat ustozlar. Navro'z saylisi qilgan bir ishlar bor ekan. Buningda o'sha bog'larda yeşillik, hamma yeşillik cho'mgan vaqtda Guliston shundoq. Anonkim shu bedi ko'kka chiqib ekan. Qizlar top-top bo'lib bedi teradigan, shu taygan bedilardan cho'chirlarni etib yeydigan. Anonkim shu chashlarimizni tal-tal qilib qanchalik jiq bo'lsa, eng kichik holatda tal-tal qilib o'raydigan. Anonkim shu o'smalarda billa qizlar bilan birga o'sma qo'ydigan shunday bir ishlar. Shularni bekroq diqqat qildim. Bunu savunduğun şu sebze deyimiz, çambul, boşulasılar mı? Pek yoğun bu köpmeyiz. Onu çok küçük doğursunuz gereken de. Biz adet su kaşık doğraydıgan da gidek kaşlar. Konaktan çoğarı kaşların içinde qaysi dan çoğarı olsa, nokot kaşlar olur. Bunu qancha uzun qaynatsak shuncha yaxshi bo'ladi ekan. Shunaqa qilish yerdan bir 24 soat atrofida mo'ndishib, bir kecha bir parangiz bo'ladi. Çünkü Navro'z işi bek kaynasa, şu sağan 9 xil narsaning bir-biriga ta'min etib, go'shtning hammasini ta'min etib, shirin bir narsa bo'ladi. Shirin tomoq bo'ladi. Shuning uchun buni uzun qaynatamiz, izlib pishqichcha qaynatamiz deymiz. Bunda bo'lganda tetimliq ta'mi bek yaxshi bo'ladi. Ammo Navro'z ishasi men ba'zi yerlarda ko'nglimda, anlig'imda buni yo'g'on qozonda etadigan bo'lg'achqa, menda bir usullarim bor ekan buni. Yoğun kazandı etedikken, andi bunun çümüç küçük gelip yoğun küreklerden arlaştırdık emmiz.
Eningdan keyin bu ma görüş, konak birleşip astığı uyup kalmasın için bir itek taşını hakin taşını obdan jüvitip Tutqamaslik uchun. mani qazanning astiga silib yetadi ekanmiz. Bu programmani Şinjan Qarashahar Yasinjan Yemeklik Cheklik Mas'uliyat şirkati alayda qo'llagan. Unaqos men bir ko'rib baqay. Saldagan qarashlarni saldaga erib keldi. Unaqos bu saqan ekani bir mezgil qayninslam pishidi. To'g'ri. No'rizishning yana bir atilishi bor, buni bilamsiz? Elisa deb ben bir atilish var. Elisa, shundoq. Yeliyizler degan gap mal salıngan materyallar içinde konak, buğday, maş, burçak, nokot degenler test pişirdi çözsen. Şuna aldırıp ketme yeliyizler kiçik tutmazlar degan gap ben şartlarda düşünmem. Endi hozir biz bu oshliqdan sog'an vaqtimizda, bu siratdan sog'an vaqtimizda biraqlar selektorlik yoki navbat bo'yicha buni tartib bo'yicha salom. Tertip uysanız. Bazı ziraatlar var, bu işte pişidi. Bazı bir varsa tabii karakter. Bunu baldırsalım. Karakterlerini baldırsalım biraz. Tizrep pişirenlerini aktarak salım. Bu bazen hazır bizden selektorimiz ne oldu? Nokot. Adeta doğru işlerinde yoki o'sha turdagi yemeklarni pishirgan vaqtimizda avval uni suvga chilab qo'ysak, demak bu ham yumshoq, Qaynoq suvga. qaynoq suv. Qaynoq suvga chilab qo'ysak, uni ham yumshoq, ham pishishdi bu. Pishirgan. Shuna bu. Bunu tumalarga deb qo'ysak bo'lar ekan. Undan keyin biz chilani shu aniq qilsamiz bo'ladimi, chilani? Aniq qilsin. Onun başka xuddi biz ko'rgandek bugungi shu Nuriz ishasining manki qo'rchoqnoma alayda xususiy bayani yalmoq qaytirish, mikrob qarshi turish, undan boshqa jigardan yog' qaplab ketishdan oldini olish qatorliq shifolik rollar bor ekan. Bazı yerlerde yana toxa, ödek, gaz degandagidek bazı kuşlarınki go'shti bilan mıydı? Bununki o vakti kelgan vaqtida ba'zi bir at go'shti salsak, sal kichkina kaptar go'shti salsak, bununki nemisi tarkibi sal kichkina issiqmayliroq bo'ladi. Namida bir alaylik var. Bizim sehralarımızda toşkallarımız tazı semirdi. Tazı yeydiğen vakti mi şu? Ben No'riz eşiğe şu toşkan go'shtlarini salsa tatlı olurdu. Nasıl toşkan bir şey de kızdı, dolaptı ben de. Nicat aka mening qozonishim berib ustozlarga bir tomoq etib bergan bo'lardi, borsam bo'lamda. Borsam bo'lamda ustozlar. Aql yaşlamas başladı. Yomonlik ne buni? Lekin qozon egizarek ekan, siz tushib ketmisiniz bo'lib. Dikkat qiling. Do'stim aytdim. Turib. Chiqimiz bilan aytaydi ha. Hozir sizga g'ayrat tutsam yutib qo'ysam. Gayretinga barakallah. Bizden küçük dostlarımız var, şununla küçük eden, şunlarla yardımlaşıdığın, ata-analarga yardımlaşıp, ailenin yükünü yengil düşüp yerdiğin, kazanmışıdı, tamak etişini ügündüğün bolsa, neyden yaxşı, bu vaqt ata-analarga abuk çıkırdığı deydi. Bu programını Olcu şehir Akkostan Açık Su ve Tetim Su zavodi alayda qo'llagan. Bu şimdi öte kelgan vaqtida, bu fırsatda bir kız gapim devag'im kelyapti-da. Janub Şinjanda bo'lib biz cho'ng bo'lgan Qashqarda qizlari kız balası var aile. Bayatım bu kızım ben tamak yardımını şey dedi. Şunundan bana bu fikir kep kaldı. Bu şu kız balını küçük vaktinden tartıp töreşki arlaştırıp tamak ügetişini ona özüge mecburiyet kılgan. Küçük vaktinden tamak etişini ügetidi Qashqarda. Yani birisi küçük kız balını küçük vaktinden tartıp ettigende sağa kopup eriktik suyunu elip işini aldığı su çeşidiğen tazlık kıldığın ügetidi Qashqarda. Endi mening demoqchi bo'lganim masalan qiz bola kichik vaqtida tamoq etishni o'rgangan, tamoq etishni yaxshi etallaydigan bo'lsa, bu shu kishi bilan bir turmush qurgan erning baxti desa bo'ladi. Chunki u kishi tamoqdan hargiz qiynalmaydi, isil tamoqni yeyalaydi. U hech qanday qiynalmay shu oilaning hurdisidan chiqib, uning ustiga shu oilaga yaxshi tatli tamoqlarni etib berib, şu ailenin rahmetiga, hürmetiga so'zavar bo'ldi. Bizningki nurg'unlagan suyumli ko'rmanlarimiz bo'libmi,
yosh ko'rmanlarimiz bizga programmamiz orqali inkos qildi. Ya'ni o'sha ichildasini programmasi yo'lga qo'yilgandan buyon qizlar har shanba kuni o'sha aytgan tomoqlarni ugundigan bo'libdi. Va yaxshi bir yuzini ishlab o'ylayman. Shundoqla agar haqiqatan programmamiz orqali do'stlarning turmushiga ozroq bo'lsin ta'sir ko'rsatadigan bo'lsak, dasturxonni mo'l qilishga ozroq bo'lsin hissimizni qo'shadigan bo'lsak, biz o'zimizning amikimizdan to'g'ri suyungan bo'ladi, o'zimizning ta'sir bo'ladi. O'z navbatida mana shunday bir xosiyat kunlarda shunday didor g'animat fursatlarda ustozlarni biz yoshlarga qurdoshlarim jumladan bizniki insonlarimizga yaxshi ta'lim tarbiyalarni baginiga o'gitlarni so'zlab baginiga ko'p rahmatimizni bildiramiz. Rahmat ustozlar sizlarga. Undaqdan bizdan hozir Umar qizimiz Rafisa tomoqni qanday qilib ketayotganini ko'rib boqaylik. Rafisa, ustozlarga siz hozir tomoq yetishgan. Nafisa o'zi tetyapti tomoqni. Programmamizga ishlatgan oshxona buyumlarini Nazifa shirkati ta'minlagan. Yana davomli diqqatlarda bo'layotgani Şinjan Chavandozlar yemak-ichmak ostonasidagi ko'rinishga ilinayotgan Ichildas xinim No'ruzliq alaydi programmasi. Biz programmamizni alaydi qo'llagan Barkat un yog' pishqilab ishlash savatiga shundaqla ehson yog'chiligi, Nazifa turmush buyumlari, uning boshqa oqko'stan ochiq suvi shundaqla qaydo qo'ldirg'ima alaydi rahmatimizni bildiramiz. Mana shu Uyg'ur korxonalarining hamkorligi bo'lganligi sababidan bizning programmamizda aytgan tomoqlarimiz shunchalik tetimliq, shunchalik o'xshagan bo'lib pishib chiqyotdi. No'ruz haqida ko'ngil paranglar bilan bo'lib ketib bizning No'ruz ishimizniki pishib ketganligini bilmay qoldik. Hozir qozonni ichishga oldiryapmiz. İştahını açadigan, og'zimizni serisi keltiradigan bosqichga yetib keldik. Cho'qim o'xshaydi deyman. O'xshaydi. Mana bizning bo'lgan orzu tilaklarimiz, yangi yildagi chiroyli so'zlarimiz mujassamlandi shunga yana shu qanaqamiz o'xshaydi deb o'ylayman. Bunda hech vaqam yo'q. Buning rangidan hozirgi holatidan bundan chiqqan shu chiroyli o'rdan shunaqla bizniki ustozlarimizdan chiroyliki chehradagi kulki tabassumlardan bunun ne kadar o'xshaganligini ortiq so'zlashdan hojat yo'q. Bu programını Şinjan Eksan Mayçılık Çekiliş Şirketi alaydı qo'llagan. No'ruz ishining tayyorlash usuli tavandikicha. Oldi bilan qozonga suv quyib, go'shtlarni pishirib olamiz. Pishirish jarayonida go'shtning ko'pigini pokiza ilib etamiz. Go'sht pishganda suzib ilib, qaynoq suvga chilab yumishtirib ilingan purchaqlarning ichidan noqut, qizil purchaq, qora purchaq, bug'doy, mash qatorliq tasli pishadigan materiallarni silib, 1 soat atrofida qaynatib olamiz. Ondan qo'noq, guruch, arpa qatorliqlarni silib, davomli qaynatamiz. Pishirib ilib olgan go'shtni kichik to'g'rab, uni qozonga solamiz. Ondan savza, chamg'ur, pomidorlarni kichik to'g'rab qozonga solamiz. Purchaqlar yumshab, ezilib pishganda to'g'rab tayyor qilib olgan yumg'oq sutni qachilarga silib, ustiga oshni ussoq, intayin quvvatlik an'anaviy taomlarimizning biri bo'lgan No'ruz ishimiz tayyor bo'ladi. Ekrandaki aziz ko'rmanlar, bizning sevimli ustozlarimiz bugun G'ayrat ustamninki qo'lidan pishgan o'xshagan No'ruz ishiga shu toptamda daxil bo'lish oldida turibdi. Unda bo'lsa, hammalar birlikda tetib boqaylik. Bizning cho'nglarimizning kasi bir eg'izda kuz boqqan bo'lsalar, bugungi tomoqdan No'ruz ishining ta'mi qanaqroq bo'lgandi? Qani, cho'nglar. Qo'li tatlikka. Vay. Rengi bu chiroyli. Rengi bu chiroyli. Bu noyt oddiy bo'lgan bilan buni pishirib oldik ekanmak noyt murakkab. Nurg'un narsaning birikmishdan bo'lganligi uchun men bunda ta'min qilish tasdiq to'xtaydi. Rahmat. O'xshabdi. Ustiga mana 9 ne xil purchaqlar aytgandikin ko'ptig'i badanga qaytadi. Nima bir chin ishibdi, men bir chin ishdim. Oxirida mana shu bir qancha oshni sizlarga sunish bilan sizlarning No'ruzdan boshlangan bir yilinglarning texnik xayrli bo'lishiga, yilinglarning texnik salomat bo'lishiga, ishinglarningki qutuqliq, turmushinglarningki baxtiyor bo'lishiga tilakdoshmiz. Shuningdek biz bugungi programmamiz orqali mana shu bir china o'xshagan No'ruz ishini sizlarga sunish orqali bizning tehnikkorlarimizdan, jumladan ekran oldidagi barliq suyimli ota-onalarimizdan teniga salomatlik, ishlariga utuq, oilasiga barakat, do'stligiga mo'l usullik tilaymiz. Undaqda Kingsan programmamizni ko'rishni unutib qolmaysizlar. Men Nijot ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Davomli tomoq gaplashsak. Rost o'xshabdi lekin tomoq.